Janubiy Amerika. Muqaddas Tereza. Antarktida muzligidan topilgan noma'lum organizm inson qarishini sezilarli darajada sekinlashtirishi mumkin. Biroq o'zgartirilmagan holatdagi bu noma'lum organizm o'ta xavfli. Agar u sizib chiqsa, insoniyat misli ko'rilmagan ofatga duch keladi. Zero u o'limga olib keluvchi patogen manbaga ham aylanishi mumkin. Hozirgi vaqtda uni samarali bostira oladigan zardob mavjud emas. Shu sababli xavfsizlik xizmat xodimlarimiz xalqaro qo'riqlash kompaniyalari orasidan sinchkovlik bilan tanlab olindi. Umid qilamizki, ular biologik namunalarni xavfsiz joyga muvaffaqiyatli kuzatib oladi. Siyahu, oldinda nimadir g'alati. Haftadan bu yerda qandaydir isyon bo'lgan. Diqqat. Shay turinglar. Bu yer juda xavfli. Bekor kelding. Biz bu noma'lum organizmlarni topish uchun qanchalar qiynaldik. Men ham birga bo'lishim shart. Ular bizga hujum qilishyapti. Gaufen! Qani? Tezroq u yerdan ketinglar. Olg'a! Ehtiyot bo'l! Ularda bomba bor ekan. Max! Ming la'nat. Bu yoqqa tush. Bu yoqqa qara. Faylin! Boss,
Vazifa barbod bo'ldi. Namunalarni qo'lga kirita olmadik. Kolonnaga hujum qilishibdi. Qurbonlar bor. Nima? Fayolin o'ldirildi. Nima bo'pti? Yo Parvardigor. Garovdagi qiz. Ozodlik bahosi. Janubiy Amerika. Muqaddas Teresa. St. Edward farmatsevtika kompaniyasi. Sayyoramizdagi global isish tufayli Antarktida muzliklarining erishi tezlashmoqda. Men o'z jamoam bilan muzliklar orasidan noma'lum organizmni topdik. Ushbu noma'lum organizm ustida tajribalar o'tkazib, Xinyanmitsin nomli yangi preparatni muvaffaqiyatli ishlab chiqdik. Ushbu preparat inson qarishini kamida 10 yilga sekinlashtiradi. Ayni fursatda loyihamizni qat'iy qo'llab-quvvatlagani uchun professor Liga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Marhamat, professor. Barchaga salom. Xinyanmitsin loyihasi 1 yil ichida notijorat loyiha sifatida ishga tushiriladi. Umid qilamanki, barcha yig'ilganlar ushbu buyuk g'oyaga guvoh bo'lishadi. Bu kelajak avlod uchun katta foyda keltiradi. Professor Li, iltimos batafsilroq ma'lumot bering. Iltimos, izoh bering. Albatta. Biz turli mamlakatlardan hamkorlik bo'yicha ko'plab takliflar oldik. Biroq biz o'z vatanimizni afzal ko'ramiz. Rejalarimizga ko'ra mamlakat ichida $2 milliard sarmoya kiritib, Xinyanmitsinni yanada rivojlantiramiz. Xinyanmitsin, bu Xudoning in'omi-ku. Bu shuningdek ushbu sohaga ko'proq resurslarni jalb qilishga imkon beradi. Demak, menga Xinyanmitsinni tajriba namunalari va genlar ketma-ketligini dastlabki kodi kerak. Xo'p, yaxshi. Senga yordam berish uchun qo'limdan kelganini qilaman, lekin menga aksiyalarning 16% kerak. Oxir oqibat boylik ham, hayot ham yaxshi narsa. Bah. Hamkorligimiz xayrli bo'lsin. Qolganlarga ayt, ishga kirishadigan vaqt keldi. Va safar adashmasligimiz kerak. Bosh kelma! Qani olg'a! Uruni! Qattiqroq! Muloqot! Ur! Ursangchi! Nega turibsan? Uruni! Uruni! Yaxshilab ur! Bosh kelma! Bosh kelma, muloqot! Ur! Go, Fen! Go, Fen! Ana shunda! Men! Go, Fen! Go, Fen! Ur! Qani bo'l uruni. Ataravur. Bosh kelma. Bopla! Qo'yilma-qo'y! Har doimgidek qoida. 10 ming, to'g'rimi? Ringda tomoshabinlar hissiyotlarini junbushga keltirishing kerak. Yana bir necha raund o'tkaz. Vaqtni cho'z, ularni xursand qil. Adabini ber uni! Bopla! Zo'r! Qo'yma-qo'm! Adabini ber! Tan Lung g'olib!
Qoyil! Qoyil! Yashavor! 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 Qoyil! Tanlung! Tanlung! Singling bilan faxrlanishing kerak. U otangning oxirgi vasiyatini bajardi. Aka, sizdan iltimos. Bu ishdan voz keching. Shu vazifani bajarsam, keyin voz kechaman. Bu oxirgisi. O'tgan safar ham shunday degandingiz. Qaysi biri chindan ham oxirgisi? Buning sizga nima keragi bor? Otam bunga chidolmaydi. Bu meni vazifam. Meni burchim. Feylin! Qaroring qat'iymi? Ha. Otamni xokini uyga olib ketaman. Qachon qaytasan? Senyan hali ham meni kechirgani yo'q. U otam xohlaganidek ilm bilan shug'ullanishda davom etadi. Siyahu ham yaqindagina xotinidan ayrildi. Otamni o'limida o'zini ayblashini istamayman. Kapitan Lun hayotidagi eng muhim insonini, eng aziz odamini yo'qotdi. U senga ukangdek. U ham sendan kam azob chekmayapti. Bir qarorga keldim. Hatto eng yaqin odamlarimni ham himoya qila olmayapman. Bu yerda bo'lishga haqqim yo'q. Unga g'amxo'rlik qilayotganingiz uchun rahmat. Sovg'a sifatida unga bilaguzukni berib qo'ying. Tushunarlimi? Yana davom etishimiz kerak. Rahmat. Senyan, tabriklayman. Rahmat, akang ham nazarimda xursand. Doktor Gaoning oxirgi vasiyati Ksenyan Mitsenni ishlab chiqishni yakunlash edi, lekin unga siz aka-singillarning inoq bo'lishingiz muhim edi. Akang sen haqingda juda qayg'uradi. Buni taqib ol, shunda u sen bilan bog'lana oladi. Keting. Sizni ko'rishni istamayman. Bilaman, meni kechirmaysan. Lekin baribir bu bilaguzukni olishingni xohlayman. Agar xavf ostida qolsang, men bilib turaman. Umid qilamanki, otamning vasiyatini bajarib, preparatni ishlab chiqishda davom etasan. Otam haqida gapirishga haqqingiz yo'q. Shtab yutuqlarimizni inobatga olib keyingi tadqiqotlarni o'tkazishga ruxsat berdi. Endi kengash qaroriga ko'ra tadqiqotchilarimizga Ksenyan Mitsenni o'rganish laboratoriyasini qurishda tezroq yordam ko'rsatish zarur. Bizning guruh esa bunda ishtirok etadiganlar orasida birinchisi bo'lishi lozim. Ajoyib. Ajoyib. Tabriklayman. Ajoyib. Tabriklayman.
Boss. Yo'lga chiqdik. Tez orada yetib boramiz. Janob Bob bu safar hech qanday omadsizlikka toqat qilmasligini aytdi. Bossga ayting. Uni uyaltirib qo'ymaymiz. Kelishdik. Olg'a. William, tayyorlan. Lun sen tomon ketyapti. Lunni ovlash uchun ajoyib kun. Omad, birodar. To'xta. Pol. To'xta. Kapitan. Korxonaga bir partiya xomashyo keldi. Kirishiga ruxsat bering. Ularni tekshirishdimi? Xuddi shunday. Mayli. Ha? Yaxshi. Kapitan. Suv ichib oling. Xizmatdamiz. Meni o'zimniki bor. Sizniki menikidan farq qiladi. Qarang. Bu Tibetdagi Everest muzligining suvi. Bunaqasini topish qiyin. Menda bor yo'g'i bitta. Mana. Siz uchun ochaman. Juda mazali. Bas, bo'ldi. Nima bo'ldi? Bittagina edi. Menga ham qoldiring-da. Ketdik. Negadir bugun g'alatisan. Xavotirdamisan? Janob William, Lun Xiaohu yaqinlashyapti. Olg'a, olg'a. Siz uchun biram xursandmanki. Feyji, nimadir bo'ldi. Qayerda? Nima bo'ldi? Tashqariga bir guruh qurolli odamlar bostirib kirdi. Shu yerda qol. Lensin, men bilan yur. Diqqat, evakuatsiya, hamma orqamdan. Takun! Kapitan, suv ichib oling. Bu Tibetdagi Everest muzligining suvi. Meni esladingmi? Sen. Bu sensan. Ko'taringlar. William, ish bitdi. Qolgan pulni ham ber. Yo'q, pul kerak yo'q. O'ldirma. Lensin, qo'riqchilarga xabar qil. Birinchi darajali xatar. Diqqat, xavfsizlik xizmati. Birinchi darajali xatar. Ular laboratoriyaga ketishyapti. Ha, 3-qavatga. Ha, 3-qavat. Olg'a. Barcha tadqiqot ma'lumotlarini shifrlab bosh qarorgohga uzat. Xo'p. Barcha
Barcha namunalarni olib yo'q qilinglar. Bunga ishonching komilmi? Boshqa yo'l yo'q. Agar namunalar yomon qo'llarga tushib qolsa, dunyomizni dahshatli kelajak kutadi. Hammasini yo'q qiling. Agar menga nimadir bo'lsa, oyimga g'amxo'rlik qiling. Go'zalcham, qayerdasan? Hey, oyim qiz. Chiq bu yoqqa. Hech kim joydan qimirlamasin, hamma yotsin. Tez! Qimirlama, devorga qarab tur. Ay sen, bu yoqqa kel. Shu yerda tur. Qo'lingni ko'tar. Tadqiqot ma'lumotlarini ber. Yo'q. Mayli. Ma'lumotlarni ber. Yo'q. Mayli. Chiq. Singlimdan, agar menga nimadir bo'lsa, oyimga g'amxo'rlik qiling. Sinyan. Sen kimsan? Singlim qani? Seni taniyman, Gaufen. Singling meni qo'limda. Uni tezda qo'yib yubor. Aks holda afsuslanasan. Seni kutaman. Bo'la qol. Yurma qol. Bo'l. U hamma ma'lumotlarni yo'q qilibdi. La'nata. Ketdik, yur. Qimirla. Qani tezroq. Imillama dedim. Bo'la qol, oldinga yur, tezroq. Nega angrayasan, tezroq. Hamma mashinaga, tezroq. Qo'llar ko'rinib tursin. Bo'la qol. Qo'lingni tepaga ko'tar. Bo'la qol. Tezroq, joyingga o'tir.
Ziyan, Sinyanda bilaguzuk bor. Ularni kuzatish kerak. Oh, Gaufen. Ustoz, men uchun Sandryusga reys band qiling. Tinchlaninglar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sekin. Hammasi joyida. Ey, telefonlaringni berlaring. Telefonlar, hamma, bo'la qol. Tez, hamma telefonini topshirsin. Ay, senam, qani bo'la qol. Kodni sizlarga bermayman. La'nat ablahlar. Hech qachon. Ishonching komilmi? Bu odamlarning hayoti seni qo'lingda. Dastlabki kodsiz bu organizmlar sizlardan ham xavfliroq. Kim biladi deysan? Balki ularning hayoti evaziga sinab ko'rishni xohlarsan. Xo'sh, nima deysan? Faylin! Ajoyib uchrashuv. Sen xotinimni o'ldirgansan. Seni o'ldiraman. Bunga imkonim bor deb o'ylayapsanmi? Bugun sen shunchaki keraksiz chiqindisan. Shuni tushunib olasan. Yaramas. Uni tashlab olinglar. Bu faqat boshlanishi. 2 yil oldin Lun Xiaohu ukamni o'ldirgan. Shuning uchun men nafaqat undan, balki butun oilasidan o'ch olaman. Buni ustiga uni obro'sini ham yerga urib yo'q qilaman. Yaxshi. Uni jinoyatchiga aylantiraman. Umid qilamanki, qolganini imkon qadar tezroq yakunlaysan. Bu yer kolonaga uyushtirilgan pistirma joyi. Haydovchi ichgan suvda anestetik izlari topildi. Shishadan esa haydovchi bilan Lun Xiaohuning barmoq izlari chiqdi. Hozirda kuzatuv guruhida Lun Xiaohudan tashqari hamma halok bo'lgan. Qo'riqchi Polning so'zlariga ko'ra, u bosqinchilarni kiritishdan oldin Lun Xiaohudan ruxsat so'ragan. Uning qo'ng'iroqlari yozuvlarini tekshirdik va Lun Xiaohu kirishga ruxsat berganini aniqladik. Ma'lumotlarga ko'ra, Lun Xiaohu 32 yoshda. Xalqaro miqyosda ko'plab xavfsizlik topshiriqlarini bajargan. Afrikadagi Kendal ko'rfazida terrorchilar bilan jang qilgan. Hozir u qayerdaligi noma'lum. Barcha dalillar asosiy gumonlanuvchi u ekanini ko'rsatmoqda. Dalillar rad etib bo'lmas darajada. Lun Xiaohunni hibsga olishga order bering.
Politsiya ma'lumotlariga ko'ra, bugun Sent Edwardda sodir bo'lgan o'g'irlik bo'yicha asosiy gumonlanuvchi aniqlandi. Mavjud dalillarga ko'ra, gumonlanuvchi Sent Edward xavfsizlik xizmati kapitani Lun Xiaohu. Muxbirimiz ushbu o'g'irlik ishiga aloqador guvohlardan ham intervyu oldi. Kelinglar, ularning so'zlariga quloq tutamiz. Bosqinchilar kelganida kapitanimiz Lun Xiaohu ularni kiritishga buyruq berdi. Biz mashinani tekshirmoqchi edik. Lekin u ruxsat bermadi. Kapitan, kirishga ruxsat bering. Ha, hammasi tekshirilgan. Yaxshi. Ayni paytda Sandrius politsiyasi Lun Xiaohuni hibsga olish uchun rasman order berdi. Aholidan yordam so'raymiz. Agar gumonlanuvchi qayerdaligini bilsangiz, darhol politsiyaga xabar qiling. Eslatib o'tamiz, gumonlanuvchi juda xavfli. Shaxsiy xavfsizlik maqsadida u bilan to'g'ridan-to'g'ri to'qnashuvga kirishmang. Opa, nima deysiz? Bizni tuzoqqa tushirishdi. Doktor Gaul qayerdaligini aniqladim. U Sodom orollari yaqinida. Bu yerdan taxminan 400 mil uzoqlikda. Gaufen allaqachon yo'lda. Men Hugeni topishim kerak. Lensin, Zeyan, Sinyanni bilak yuzugi orqali kuzating. Uni qutqarish kerak. Ehtiyot bo'linglar. O'zingizni asrang. Men sizlarni topaman. Albatta, bizga ishoning. Men Gaufenman. Gaufen, qayerdasan? Kanan aeroportidaman. Shaharga ketyapman. Hugeni topmoqchiman. Keyinroq senga lokatsiyasini jo'nataman. Yaxshi. Bob, Lun Xiaohu hali tirik. Uni Chinatown'da ko'rishdi. La'nati. Boss. Lun Xiaohu hali tirik. Ishga kirish, uni o'ldir. Bu buyruq. Xo'p, boss. William. Lun Xiaohu haliyam tirik. Nima qilishingdan qat'iy nazar u umrbod yo'qolishini ta'minla. Tushunarlimi? Salom. Otang uydami? Tug'ilgan kuningmi? Ha, tug'ilgan kuning bilan. Qani, bugun sening kuning. Xo'sh, tug'ilgan kun. Tug'ilgan kuning bilan, tug'ilgan kuning bilan, tug'ilgan kuning bilan, tug'ilgan kuning bilan. O, yashasin. Yaxshi. Endi dadang bilan gaplashib olsam maylimi? Tortni kesib tur, hozir kelamiz. Meni eshit. Gapimga quloq sol. Quloq sol deyapman-ku. Quloq sol. Nega bunday qilding? Tushuntirishimga imkon ber. Meni majbur qilishdi. Agar xo'p demaganimda oilamni o'ldirishardi. Ular kim? William. Bu William. Ular meni Ksinan Mitsinni o'g'irlashda hamkorlik qilishga majburlashdi. Ular sendan o'ch olishmoqchi. Kechir, kapitan. Boshqa ilojim yo'q edi. Ular o'g'limni o'g'irlab ketishgandi. Dada! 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 Shu yerda qol. Xo'p.
Шеф, вам звонок. Allo. Nima? U hali ham tirikmi? O'sha Lun degan yigit paydo bo'libdi. Shaharni to'liq qurshovga oling. Bu men. Huga. Seni hamma yoqdan politsiya qidiryapti. Laboratoriyaga hujum ortida sen ham turgan emishsan. Aslida nima bo'ldi? Senyani ham o'g'irlashdi. Pol bilan Takun menga xiyonat qilishdi. Ular o'ldi. Meni tuzoqqa tushirganlar politsiyani sotib olishgan. Men aybdor emasman. Bularning hammasi tuzoq. Ular 2 yil oldin xotinimni o'ldirgan o'sha to'da. Kolonnaga hujum esingdami? Seni boshqa ko'rmayman deb o'ylagandim. Ey sen! Hoy! Qochdik. To'xta! To'xta dedim. To'xta! Qochma! To'xta! Kimga aytyapman? To'xta! Hey, to'xta! To'xta! To'xta deyapman, yaramas. To'xta! To'xta, yo'qsa otaman. Bu yoqqa. To'xta, joyingdan qimirlama. Joyingdan qimirlama. To'xta, to'xta, qimirlama. Ikkalangizni ham otamiz, qimirlamang. Jim sekin. Ehtiyot bo'l. Bu tomonga. Lun Xiaohu. Gaufen? Singlim qani? Uni qayerdaligini bilmay. Gaufen! Gaufen. Gaufen quloq sol. Men aybdor emasman. Bu sen emasmi? Demak, politsiyadagi dalillar yolg'onmi? Meni tuzoqqa tushirishdi. 2 yil oldingi voqeani esla. Bu o'sha to'da. Ular buning uchun javob beradi. Men ayrim narsalarni aniqladim. Bu to'da bizni anchadan beri kuzatib yuradi. Boshlig'ining ismi Bob. Ular avval qurol savdosi bilan shug'ullangan. Ular doktor Gaodan patent so'rashgan, ammo direktorlar kengashimiz ular bilan aloqa qilishni istamagan. Ular yovuz odam ekanliklarini bilishgan. Agar Ksinyan Nitsin ularning qo'liga tushsa, oqibatlari dahshatli bo'ladi. Insoniyat uchun misli ko'rilmagan falokat. Ular bu safar bunchalikka borishlarini kutmagandim. Ular bu operatsiyani puxta ishlab chiqishgan.
Ehtimol politsiyani ham sotib olishgan. Endi biz o'ch olishimiz kerak. Men shu yerda ekanman. Ulardan hisobni birga so'raymiz. Hozir asosiy vazifa garovdagilar saqlanayotgan joyni topish. Garovdagilarni topsak, haqiqat yuzaga chiqadi. Ular Sadom orollarida. Sinyan Gaofen sovg'a qilgan geolokatsiyali bilaguzukni taqib olgan. Joylashuv ma'lumotlaridan foydalanib, Zeyan qidiruv doirasini toraytirdi. U bilan Liansin vaziyatni aniqlagani ketishdi. Asirlarni o'sha yerda saqlashyapti chamamda. Bilaguzuk kemada qolgan. Garovdagilarni shu yerda saqlashyapti. Yur, yaqinroq borib ko'ramiz. Boshqa chiday olmayman. Ular meni bezor qilishdi. O'zingni bos. Liansin bilan Zeyan xabar yuborishdi. Bilaguzuk joylashgan joyga ko'ra, qidiruv doirasi C oroligacha toraygan. Liansinning aytishicha, orol qattiq qo'riqlanadi. Ular Zeyan bilan garovdagilarni ushlab turishgan joyni topishga harakat qilishadi. Ertaga tong otganda esa orolga boramiz. Men dalillarni to'plab politsiyaga yubordim. Ularni ko'rib chiqishadi degan umiddaman. Puxta tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Ertaga ertalab yo'lga tushamiz. Qaroqchilar jiddiy qo'riqlashadi. Xatoga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Sinyanni yaxshi bilaman. U hech qachon murosaga bormaydi. U uchun juda xavotirdaman. Sinyanni himoya qila olmadim. Bu meni aybim. Xiaohu, unaqa dema. Gaofen, kechir. Sinyanning garovga olinishiga men aybdorman. 2 yil oldin xotinimni himoya qila olmadim. Bu meni aybim edi. Bu safar seni ham yo'qotishni istamayman. Lunsiyaxo, nima qilyapsan? Uni shu yerda qoldiramiz. Ketdik. Seni ham. Agar menga nimadir bo'lsa, qizim bilan Gaofega g'amxo'rlik qil. Mana ular. Xo'sh, bunga nima deysiz, ha? Bu haqda bir necha marta gaplashdik. Faqat rahmdilligim uchungina hali ham tiriksiz. Sizga necha bor aytdim. Genlar ketma-ketligining asl kodini hech qachon ola olmaysiz. Agar kodni bermasang, biz dastlabki namunalarni tarqatamiz va butun dunyo sen tufayli halok bo'ladi. Sen maraz ekansan. Tabriklayman. Sabrim tugadi. O'zing tilab olding. Endi esa menga quloq sol. Aytganimni qil. Aks holda hammangiz o'lasiz. U birinchi. Ovora bo'lasan. Senga yana bir kecha muhlat. Yaxshilab o'ylab ko'r. Aks holda hammangiz o'lasiz. Gapimni uqdingmi?
Siyahu. Bir o'zim uddalayman deb o'yladingmi? Sen bilan boraman. Men ham. Jang bo'lsa, birga jang qilamiz. Lensin bilan Zeyan biz uchun kelishyapti. Olg'a. Garovdagilar saqlanadigan joy baliqchilik fermalari ortida. Bu hudud mahalliy qurolli kuchlarga tegishli. Razvedka ma'lumotlariga ko'ra, ular bu bilan hamkorlik qilishadi. Ular anchagina va begonalarni xush ko'rishmaydi. U yerga boshqa yo'l bormi? Yo'q, lekin biz tunda u yerga kirib olishga urinamiz. O'tgan tun qorong'uda ularga yaqinlasha oldik. Eng muhimi odamlarni qutqarish. Zeyan, oroldagi butun aloqani uz. Yaxshi. Boshqa iloji yo'q. Avval boshlig'ini topamiz. Qara, unga pul tikkan bo'lardim. Zo'rg'a o'ynayapti-ku. Xuddi o'zing zo'r o'ynayotgandek. Ana, bo'linglar. Tezroq bo'linglar. Bo'la qolinglar. Pul tikka qol. Ha, qani. Signalni aniqladingmi? Hamma joyni qidirdim, lekin manbani topa olmadim. Baliq fermasidagi hamma simlarni kesib tashladim. Shunday. Ketdik. Baliq fermasiga qo'ng'iroq qilib tusha olmayapman. Demak, u yoqda nimadir bo'lgan. Hammaga ayt, yanayam hushyorroq bo'lishsin. Hamma sergak tursin. Hatto pashsha utsa ham payqashsin. Tushunarlimi? Do'st, kimdir aloqamizni uzib qo'ydi. Boshlig'ing qayerda? Shoshmanglar, o'zim hal qilaman. Oldinga o'tmoqchimisan? Avval mendan o't. Chakki emas.
shu yer. O'ng qanotni men olaman. Gaufen bilan Fey chapdan kiradi. Liansin va Zhenyan, sizlarni vazifangiz garovdagilarni topish. Ehtiyot bo'linglar. Yaxshi. Tarqaldik. Qani. O'zingni ehtiyot qil. To'xta! Qurolni tashla. Ты чего разорался? Borib yoni tekshiringlar, bo'linglar. Asirlar qani? William qayerda? Williammi? William do'zaxga ravona bo'ldi. Bu yoqqa! To'xta! To'xta! Galvarslar. Shunday qo'shin bir ikkita omadsizni to'xtata olmaydimi? Noshudlar! Hamma menga quloq solsin. Ularni topib o'ldiring. Yaramasa ablahlar! Ketdik!
Lun Xiaohu. Kimsan? Seni o'ldiradigan odam. O'lging kelyaptimi? Singlim qani?
Ha, yana uchrashdik, oyim qiz. Qo'lingdan kelgani shumi? Qani kel, bola qol. Gaufen, juda kekkayib ketding. Aslida notavonsan.
Seni o'ldiraman deganmidim. Urinib ko'r, qani. Bola qol. Men bir so'zli odamman. Alo. Yaxshi. Xayr. Lunsiyaxu dalillarni bosh boshqarmaga jo'natibdi. Ular Se oroliga odam yuborishibdi. Oroldagi odamlarni zudlik bilan evakuatsiya qilish kerak. Aks holda hammamiz tamom bo'lamiz. Odamlaringga evakuatsiya qilishni buyur. Nimani kutyapsan? Qani bo'l. Hech qachon taslim bo'lmayman. Lunsiyaxu bilan Sinyan o'lish kerak. Agar shunday qarorga kelgan bo'lsang va oqibatlari seni tashvishga solmasa, meni bunga aralashtirma. Nima qilyapsizlar? Qani bo'l, yur. Yurlar. Uni nima qilmoqchisizlar? Tegmanglar unga. Qo'yib yuboring uni. Yana nima istaysan? Meni o'ldirmoqchimisan? Qani? Seni o'ldirmayman. Lekin mana bularni Voy, birin-ketin o'ldiraman. nimalar deyapti? Ketdik. Yo'q, xudo. Yo'q, kerak emas. Ey xudo. Unday qilmang.
Biz bu yerdamiz. Yordam bering. Nihoyat keldinglar. Professor Li bilan doktor Gao qani? Professor Lini o'ldirishdi. Senyanni esa qayergadir olib ketishdi. Ularni bu yerdan olib chiq. Yuringlar. Yuringlar. Ketdik. Yuringlar. Ketdik. Garovdagilar topildi. Lekin Professor Li o'ldirilgan. Senyanni esa qayergadir olib ketishibdi. Tushundim. Tez orada uchrashamiz. Senyan! Senyan! Aka! Lun Xiaohu, Gao Fen. Bugun meni hayratda qoldirdinglar. Singlimni tezda qo'yib yubor. Agar uni dastlabki gen kodini menga berishga ko'ndirsang, doktor Gaoga zarar yetkazmaslikka va'da beraman. Xo'sh? Senga o'sha kodni hech qachon bermayman. Senyan! Avval uni qo'yib yubor. Keyin hammasini xotirjam muhokama qilamiz. Bunday bo'lmaydi. Axir ikkovingiz butun jamoaga tengsizlar. Tanlanglar. Arqonni qo'yib yuborsam, u o'ladi. Senyan! Xiaohu, uning ortidan bor. Biz bu yerni uddalaymiz. Hammasi joyida. Qo'rqma, men yoningdaman. Qo'lingdagini ber. Yaqinlashma. Aks holda uni tashlab yuboraman. Xiaohu! 被现实围困，无法脱身。这城市好冷，都是孤独的人。我们都学会了藏好伤痕，看不清，黑夜渴望黎明，可以如泥泞，雨下不停。Xiaohu! 雾重重，前路看不清，危险 Xiaohu! 来临。为正义而战的誓言，在利益中不停搁浅，善恶交织的双眼，欲望在一点点蔓延。我用双手挡风，点燃战斗本
Rahmat. Lyansin, odamlarni olib chiq. Xo'p, Endi Bobning navbati. ehtiyot bo'l. Fen og'a. Hu og'a. Tez qaytaman. Olg'a! Meni o'ldirmang. O'ldirmang. Sizlarga Bobni topishga yordam beraman. Ishoning. Qasam ichaman. Bizni olib bor. Boss, Orol bilan aloqani yo'qotdik. Unda Williamga ayt, ishga kirishga tayyorlansin. Hoziroq. Sen yutqazding. Seni o'ldiraman. Kim yutqazganini hali ko'ramiz. Shoshilma. Qayoq? Qani, biz uchun kelishyapti. Ana, Bu yoqqa. bu yerdamiz. Hoy, bu yerda emas. Tomonga. Biz bu yerda. Xudoga shukr. Yordam bering. Bizni olib keting. Rahmat sizlarga. Va nihoyat. Xayriyat. Sekinroq. Juda qo'rqib ketdik. Hozir. Rahmat Keling. sizlarga. Katta rahmat. Xudoyim. Sekinroq. Xudoga shukr. Salomat bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Yaxshiyam buni uddaladinglar. Xo'sh. Rahmat. Arzimaydi. Aka. Gao, tuzukmisiz? Hammasi joyida. Hammamiz tirikmiz. Aka, politsiyadan yangilik bor. Sizni hibsga olish haqidagi order bekor qilindi. Endi preparat xavfsizlikda. Yordamingiz uchun hammangizga rahmat. Hammangizga rahmat. Otamizning ruhi shod bo'lsin. Doktor Gao arzimaydi. Biz faqat o'z burchimizni bajardik. Albatta. Yashavor og'ayni. Uni urish kerak emas, shundoq ham yarador. Yaxshi. Qo'lingni ber. Bugundan boshlab sen qayerda bo'lsang, men ham o'sha yerdaman. Barchangizni qutlayman. Politsiya Saint Edwarddagi o'g'irlik ishini muvaffaqiyatli fosh etdi. Va Lun Xiaohu, Gao Fen va boshqalarning yordami bilan barcha garovdagilarni qutqardi. Ularning yordamida biz Bob boshchiligidagi yirik jinoiy guruhni muvaffaqiyatli zararsizlantirdik. Politsiya aholi xavfsizligini ta'minlash uchun barcha sa'y-harakatlarini davom ettiradi. Rahmat. Ofitser, yana qanday qo'shimcha qila olasiz? Iltimos, operatsiya tafsilotlarini oshkor qiling. Izoh bersangiz. Janob Fernandes, siz hibsga olindingiz. Nima bo'lyapti? Nimaga? Nima bo'lyapti? Bu nimasi? Nimalar bo'lyapti? Bu jiddiy poraxo'rlik ishi. Hozircha tafsilotlar oshkor etilmaydi. Kseniya Mitsin namunasi bosh qarorgohga qaytarilishi mumkin. Yordamingiz uchun juda minnatdorman.
Bu preparatni yaratishga juda ko'p mehnat sarflangan. Bosh qarorgohdan katta yordam bo'ldi. Dasturxon tuzayman. Tezroq kelinglar. Qaytib kelganing yaxshi bo'ldi. Endi hech qayerga ketma. Uyda qizing bilan vaqt o'tkaz. Agar uni yaxshi ko'rsang, unga uylan. U bilan bir umr yashash peshonamga yozilganmi yo'qmi bilmayman. Gaofey, ovqat vaqti. Dasturxon juda ajoyib. Astoydil harakat qilibsan. Qo'yil, afsuski Lyansin va Zeyan hali Sandriusdan qaytishmadi. Hech qisi yo'q, ular tez orada qaytishadi. O'shanda yana bir bor yig'ilamiz. Kelajakka kimning qanday rejalari bor? Men shu yerda qolaman. Onam bilan ko'proq vaqt o'tkazmoqchiman. Biz esa balki Tyaozinni ko'ngilochar boqqa olib borarmiz. Ajoyib fikr. Men baxtliman va qadah ko'tarmoqchiman. Hammangizga rahmat. Biz uchun. Shuncha ovqat tayyorlashibdi. Hammasini yeyishimiz kerak. Albatta. Eng mazali taom qaysi biri? Qani olaver. Eshitaman. Bunisi-chi? Biram yaxshi ko'raman. Mazalimi? Rostdan mazali. Bu-chi? Xo'sh, qalay? Nima bo'ldi? Qizim. William uni o'g'irlabdi.寻觅真相，沿着新的方向去冲破迷雾的阻挡。炙热的烧，心底里的狂，血在滚烫，势不可挡。眼泪深藏，听灵魂的巨响，不胜勇往，善与恶较量。是惊涛骇浪，也绝不退让，为你抵挡凛冽的风霜，撕裂黑暗，无形的网，温暖人间所有荒凉。是烈火夕阳，却不会投降，用力挣脱命运的捆绑，要做永远守护你的光，在每个有你的地方。炙热的烧，心底里的狂，血在滚烫，势不可挡。眼泪深藏，听灵魂的巨响，不胜勇往，善与恶较量。是惊涛骇浪，也绝不